Honor telefon modelleri. Ko'pchilik Honor telefonlari haqida gapirganda ularni bir-biridan ajrata olmasligini aytishadi. Sababi bu Honor telefonlarning turli xil modellari mavjud hamda bu modellar ko'pchilikni chalkashtiradi. Bu galgi videomiz orqali siz bemalol Honor telefonlarining modellarini bir-biridan osongina ajratishni o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Hozirgi vaqtda Honorning 3ta asosiy seriyadagi modellari mavjud. Bular Honor X seriyasidagi modellar, undan keyin Honor N seriyasidagi modellar hamda eng so'nggisi bu Honor Magic seriyasidagi modellar hisoblanadi. Aynan eng ko'p tarqaganlardan biri bu O'zbekistonda hozirgi vaqtda Honor X seriyasidagi modellar desak bo'laveradi. Bu modellar eng kiruvchi darajadagi model telefonlar hisoblanib, bular o'rtacha 1 milliondan 4 milliongacha bo'lgan oraliqda telefonlarni narxi joylashgan. Aynan hozirgi vaqtda. Aynan mana shu Honor X seriyasidagi telefonlarga e'tibor beradigan bo'lsak, bularning eng birinchisi O'zbekistonda sotiladiganlari X5, X6, X7, X8, X9 kabi modellar hisoblanadi. Ya'ni misol uchun Honor X5, Honor X6, eng yuqorisi demak Honor X9. Ana endi bu telefonlar asosan o'sha 2022-yilda chiqarilgan bu seriyadagi telefonlar hisoblansa, ulardan biroz yana yangilanganlari bular XA seriyasidagi telefonlar hisoblanadi. Bularning barchasi X ekranda, lekin o'sha bo'linadigan bo'lsak, X seriyasi ichidagi birinchilari X hisoblansa, ikkinchisi bu demak XA ekan. Bu degani, misol uchun Honor X6A, Honor X7A kabilar. Ya'ni bunda Honor X8 dan misol uchun Honor X8A kuchliroq bo'ladi. Biroz kuchliroq, biroz yangiroq. Shu sababli agarda siz taqqoslamoqchi bo'lsangiz, oldingizda Honor X9 hamda Honor X9A turgan bo'lsa, demak Honor X9A nisbatan kuchliroq varianti degani hamda qimmatroq ham. Bu modellardan tashqari yana endi hozir B modellar ham chiqmoqchi. Ya'ni bu degani Honor X9B ham sotuvga chiqishni boshladi. O'zbekistonda emas, lekin chet elda sotuv boshlandi. Ana endi bunda solishtirib ko'radigan bo'lsangiz, demak, Honor X9 undan ham nisbatan yuqoriroq Honor X9A bo'ladigan bo'lsa, eng so'nggisi bu Honor X9B hisoblanadi. Uchta telefon tursa, demak, X9 dan ko'ra X9A kuchliroq, X9A dan ko'ra X9B yanada kuchliroq hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, demak, X seriyalarini mana shunday qilib ajratib olsangiz bo'ladi. Shu bilan birga aynan X modellari ichida yana bitta modellari mavjud. Bu lekin O'zbekistonda sotuvga ega emas. Bular boshida 2021-yilda Honor X20 hamda Honor X30 kabi seriyalar chiqarilgan. Undan keyin 2022-yilda Honor X40 hamda 2023-yilda Honor X50 kabi telefonlar ham sotuvga chiqarilgan. Lekin aytganimdek, bu misol uchun Honor X50 kabi seriyadagi telefonlar O'zbekistonda sotuvda mavjud emas. Demak, Honor X seriyasidagi telefonlar Honor modellarining eng kiruvchi qismidagi telefonlari hisoblanar ekan. Ana endi undan keyingi seriya, demak, yuqorida aytib o'tgandek, Honor N seriyasidagi telefonlar hisoblanadi. Honor N seriyasidagi telefonlarni aynan hozirgi vaqtda O'zbekistonda o'rtacha 3 milliondan 7 milliongacha bo'lgan narx orasida modellariga qarab topishingiz mumkin bo'ladi. Demak, bular Honorlarning o'rtacha darajadagi telefonlari hisoblanar ekan. Bunda aynan N seriya deyilgani bilan modellar oldidan N kelmaydi. Ya'ni Honor 50, Honor 60, Honor 70, Honor 80 hamda Honor 90 kabi modellarga bo'linadi. Bunda N deyilgani bilan yuqorida aytganimdek, masalan, Honor N90 deyilmaydi. Honor 90. Demak, agar sizga mana bu Honor 70 yoki Honor 90 deb aytadigan bo'lsa, bu seriyadagi telefonlar albatta Honorning N seriyasidagi modellariga kiradi. Shu bilan birga aynan mana shu modellardagi telefonlarning o'zi ham ichida bo'linib ketadi. Misol uchun aytaylik, Honorning o'sha Honor 50 modeli aynan Honor 50 Lite, Honor 50 SE, Honor 50, Honor 50 Plus hamda Honor 50 Pro hamda Honor 50 Pro Plus kabi kichkina modellarga ham bo'linib ketgan. Bularning kuchliligi hozir ketma-ket aytib chiqqan darajada bo'ladi. Ya'ni eng kuchsizi bu o'sha Lite dan boshlansa, keyin SE, keyin o'zi, undan keyin Plus, undan keyin Pro, undan keyin esa Pro Plus. Ya'ni pulingizga qarab turib, siz bemalol arzonroqini olmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, Honor 50 Lite olishingiz mumkin, lekin kuchliroq kerak bo'ladigan bo'lsa, Honor 50 Plus olishingiz mumkin yoki Pro Plus olishingiz mumkin. Mana shunaqa qilib siz bir-biridan farqlashingiz mumkin bo'ladi. Demak, Honor N seriyasi mana shulardan iborat.
Lekin Honor telefonlarining eng kuchli model seriyalari bu albatta Honor'ning Magic seriyasidagi telefonlari hisoblanadi. Lekin afsuski, Honor'ning Magic seriyasidagi telefonlari hozirgi vaqtda O'zbekistonda rasmiy sotuvga ega emas. Aynan mana shu Honor'ning Magic seriyasidagi telefonlari ham ikkiga bo'linadi. Bularning birinchisi bu Honor Magic 3, 4, 5 kabi modellarga bo'linib ketgan brend seriyasi hisoblanadi. Bular o'sha flagship darajadagi telefonlar hisoblanadi. Bunda ya'ni bu har yili xuddi Samsunglar kabi har yili bir marta chiqarib kelinadi. Eng so'nggisi 2023-yilda Honor Magic 5 telefoni chiqqan. Hamda bu telefonlarning ham narxi o'rtacha o'sha qimmat telefon, ya'ni 800 dollardan qimmatroqqa turadigan, ya'ni 1000 dollar atrofida turadigan telefonlar hisoblanadi. Bularning ham ichki turlari bo'linib ketadi. Misol uchun Honor Magic 5 ni oladigan bo'lsak, uning o'zi ham demak Honor Magic 5 Lite, Honor Magic 5, Honor Magic 5 Pro hamda Honor Magic 5 Ultimate kabi turlarga bo'linib ketadi. Bunda ham demak Lite eng qodirroq bo'ladigan bo'lsa, keyin o'zi, undan keyin Pro varianti hamda eng kuchlisi bu Ultimate variantlari hisoblanadi. Lekin aynan Honor telefonlarining eng qimmat hamda premium hisoblangani bu o'sha foldable shaklda bo'lganlari hisoblanadi, ya'ni o'sha ikkita qayriluvchi ekranga ega bo'lgan shakldagi yangicha telefonlar hisoblanib, bular Honor Magic V seriyasidagi telefonlar hisoblanadi. Umuman bular ham demak Honor Magic'ga kiradi, lekin o'sha ikkinchi qismi demak V hisoblanadi. Bunda ikkita telefon chiqarilgan shu paytgacha, bu o'sha o'tgan yili birinchi marta chiqqan Honor Magic V seriyasidagi telefonlar bo'lsa, mana aynan 2023-yilda Honor Magic V2 telefoni taqdim etildi. Aynan bu o'sha V'lar ham ichki taraflama bo'linib ketadi. Bu o'sha Honor Magic V, undan keyin Honor Magic VS hamda Honor Magic VS Ultimate kabi. Misol o'sha hozir eng oxirgi chiqqan, demak V2 bo'ladigan bo'lsa, Honor Magic V2 dan ko'ra Honor Magic VS2 kuchliroq bo'ladi. Hozircha chiqqani yo'q, lekin tez orada chiqib qolsa kerak. Misolchi eng kuchlisi bunda Honor Magic VS2 Ultimate bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, mana shu shaklda telefonlar rivojlanib borgan. Aynan demak siz eng qimmat, eng ko'p pul sarflamoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, aynan mana shu V seriyasidagi telefonlarga sarflashingizga to'g'ri keladi. Bular 1000 dollardan ham teparoqda, ya'ni 1.5 ming dollargacha borishi mumkin bularning narxi. O'ylaymanki, mana shu videomiz orqali siz ana endi bemalol telefonlarni bir-biridan ajrata olasiz. Agarda videomizga yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib unutmang, hamda kanalimizga a'zo bo'ling. Hozircha esa keyingi videomizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.